Navbatdagi Asmaul Husnoning bittasi Al-Alim. Nihoyat darajada bilimdon, biluvchi zot degan. Alloh subhanahu va taolo olamdagi hamma narsani biladi. Koinotdagi hamma harakatni biladi. Hatto chumolilarning harakatini ham biladi. Dunyodagi eng ko'zga ko'rinmagan mayda narsalarning harakatlari, sonlari hammasini biladi. Allohning ilmi ilmidan ma'lumotlar hosil bo'ladi. Ya'ni bandaning bilishi bir ma'lum bo'lgan narsani ko'rib turib shundan ilm hosil qilgan bo'lsa, Allohning ilmidan ma'lumotlar hosil bo'ladi. Masalan, bir buni tushunishligimiz uchun misol keltiramiz. Bir kishi bir narsani qilmoqchi bo'lsa, qiluvchi kishi uni qilmasdan ilgari biladi. Uning bilimidan shu qilmoqchi bo'lgan narsa hosil bo'ladi. Alloh subhanahu va taoloning ilmi mavjudotni bilib turib keyin hosil bo'lmaydi. Balki Allohning ilmidan mavjudot hosil bo'ladi. Banda Alloh subhanahu va taoloning alim sifatini bilgandan keyin u ham ilm sifatini hosil qilishlikka o'ziga toqatida bor miqdorda hosil qilishlikka harakat qilmoqligi kerak. Ilmning sharafli bo'lishligi bilinadigan narsaning sharafli bo'lishligi bilan sharaflik deb hisoblanadi. Dunyoda bilinishligi kerak bo'lgan narsalarning sharafli narsalarning ichidagi eng sharaflisi Alloh subhanahu va taolo. Allohni tanishlikka olib boruvchi ilm demak eng sharafli ilm hisoblanadi. Allohni ilmiga, Allohni bilishlikka yaqin qiladigan ilmlar hammasi sharafli hisoblanadi. Allohga bandani yaqin qiladigan ilmlarni o'rganishlik bu al-alim sifatida bilgan banda shu sifat bilan xulqlanishlikka harakat qilgan bandalar o'rnidan o'rin oladi. Allohni ma'rifatiga olib bormaydigan, Allohga yaqin bo'lishlikka sabab bo'lmaydigan ilmlar hammasi bunda hech qanday sharaf bo'lmagan ilmlar hisoblanadi.